Navoiy viloyati Karmana tumanida fuqaroni o'qishga kiritib qo'yish bilan va'da qilib chuv tushirgan shaxs ushlandi. U bir fuqaroni qo'shni Qirg'iziston Respublikasida universitetga ikkinchi bosqichdan o'qishga kiritib qo'yish hamda o'qishni O'zbekistondagi oliy ta'lim muassasasiga ko'chirib berishini aytgan. Buning evaziga esa 2000 AQSh dollari va 20 million so'm, umumiy hisobda qariyb 45 million so'm so'ragan. Ayblanuvchi ushbu pullarni olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Hozirda mazkur holat yuzasidan tergov harakatlari boshlangan. Navbatdagi lavhamizda esa Samarqand viloyatida yer sotishga uringan shaxsning jinoyati haqida gap boradi. Joriy yilning 1-fevral kuni fuqaro Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i nomiga ariza bilan murojaat qilib, ikki shaxs unga katta pul evaziga 3 gektar yer maydonini noqonuniy sotmoqchi ekanligini bildirgan va ularga nisbatan qonuniy chora ko'rilishini so'ragan. Mazkur arizaga asosan Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi, korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish bo'limi, viloyat prokuraturasi, davlat xavfsizlik xizmati va departamentning Nurobod tumani bo'limi xodimlari tomonidan Nurobod shahri tezkor tadbir o'tkazildi. Unda fermer xo'jalik rahbari hamda hisobchisi fuqaroga Nurobod tumanidagi o'zlari rahbarlik qilayotgan fermer xo'jaligi yeridan 3 gektar yer maydonini 70 ming AQSh dollari evaziga sotishga kelishib, tuman hokimligi va kadastr bo'limidagi tanishlarini moddiy manfaatdorlik orqali uning nomiga rasmiylashtirib berishni aytib, oldindan 35 ming AQSh dollari miqdorida pullarni olayotgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan qo'lga olingan. Hozirda mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 168 moddasi 4-chi qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Bu kun Chingiz Norqulov, Rustam Ragimov, Samarqand.